kitobdagi mavzu mashhur nazorat qurilmalarining ishlash prinsipi hamda elektr markazlashtirish tizimi. Stansiyalarni boshqarish jarayonida bevosita ularni masofadan boshqarish, ulardagi obyektlarni bir joydan turib boshqarish masalasiga ehtiyoj tug'ilgan. Stansiyani markazlashtirishga ilk qadam sifatida mashhur nazorat qurilmalarini ko'rish mumkin. Bunday tizim ilk marotaba 1950-yillarda temir yo'lda keng tarqalgan. Ushbu tizim mashhur nazorat qurilmalari nomi bilan, shuningdek Natanovich Grigoriev tizimlari nomi bilan, undan tashqari Melentyev qulfi nomi bilan bog'liq. Bevosita bu tizim hozirgi markazlashtirishni bermasa-da ilk qadam sifatida qo'llanilgan. Perigonda Jezel tizimini misol qiladigan bo'lsak, stansiyada mashhur nazorat qurilmalari tizimini misol qilishimiz mumkin. O'xshashlik jihatidan bevosita bu tizimni ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, quyidagi rasm asosida tushuntirishga harakat qilamiz. Har bitta stansiyada kirishda svetoforlar bo'lgan. Avvalgi svetoforlardan oldin semaforlar bo'lgan. Semaforlar bo'lgan hamda strelkalar, bevosita postda mana bu joylashgan har bitta shu strelka bor joylarda, hududlarda post joylashtirilgan. Garlarina deymiz, bo'g'izda o'sha stansiyani chap qismi, yuz qismida demak postlar joylashtirilgan. Shu postda strelochnik deyiladi, ruschasiga strelkachi o'tiradi hamda DSP'ni, stansiya bo'yicha navbatchini topshirig'i asosida strelkani o'tkazadi hamda tegishli holatda qulflaydi. Mana qulf apparati quyidagicha ko'rinishga ega, svetoforlar kelib chiqqan holatda mana aytaylik strelkalarni yo plusga yo minusga o'tkazib qulflaydi. Demak qanday tartibda ishlaydi? DSP strelka aytaylik nechotniy svetofordan birinchi yo'lga poyezd qabul qiladigan bo'lsak, dejurniy DSP strelka postidagi birinchi strelka postidagi strelkachiga buyruq beradi birinchi hamda uchinchi strelkani plyus holatga o'tkazib qulflash kerakligi haqida ma'lumot beradi. Shu o'rinda qulf apparatlar qanday ko'rinishga ega ekanligi haqida biroz tushunchangizni boyitmoqchi edim. Bevosita qurilmani o'zi Natalievich mashhur qurilmasi xuddi shunday ko'rinishda iborat bo'lgan oddiy stansiyadagi bir nechta strelkadan iborat stansiyadagi mashhur qurilmasi telefon vositasi orqali boshqarilgan hamda Melentyev turidagi strelka qulflaridan foydalanilgan. Melentyev qulflari bevosita o'sha astrakka rama relsga mustahkam ma'lum bir holatda yo plyusga yo minusga va pishib turishini ta'minlab beradigan element hisoblanadi. Demak o'zimizdan sxemamizga qaytsak, demak ushbu holatda birinchi hamda uchinchi strelka plus holatda bo'lishi va plus holatda qulflanishi kerak. Uning uchun demak strelka navbatchi strelka postidagi navbatchi strelkachi kalitni birinchi strelkani birinchi holatga o'tkazadi qo'l mexanizmi yordamida hamda kalit bilan qulflab qo'yadi hamda shu Melentyevich apparatiga ushbu qulf kalitini solib qo'yadi. Demak bevosita qulf bu yerda joylashgan bo'ladi, ya'ni strelkada joylashgan bo'ladi. Apparat qulf apparati kalitni qulflash apparati bevosita mexanizmni biriktirish apparati postda strelkachi postida joylashgan bo'ladi. Qulflagandan keyin bu haqda demak DSPga ma'lum qiladi hamda DSP demak ruxsat bermaguncha bu
kalitlarını alış imkoniyeti bo'lmaydi. Demek bu kalitlar bevosita mexanik tarzda bog'langan bo'ladi. Hamda svetoforlarga kirish ruxsatini svetoforga, yani svetoforga kirish ruxsatini ochadi hamda poyezd stansiyaga kirib kelishi mumkin bo'ladi. Bevosita bu tizim bir nechta imkoniyatlarni bergan. Ya'ni stansiya navbatchisi o'rnatgan mashhur bo'yicha strelka o'tkazishni to'g'riligini ta'minlash. Shu bilan birgalikda strelkani noto'g'ri holatda semaforni ochilishiga yo'l qo'ymaslik umuman olganda PTE talablarini bajarilishini ta'minlagan. O'zaro qarama-qarshi mashhurlar o'rnatilishini oldini olgan. Eng asosiysi, demak, stansiyamizda strelka hamda svetoforlarni o'zaro bog'liqligini, yani bitta mashhurda tegishli bos holatda bo'lishini ta'minlab bergan ushbu tizim. Bevosita ushbu tizimni mantiqiy davomi sifatida elektr markazlashtirish tizimi qo'llanilgan. Elektr markazlashtirish tizimi strelkachi va signalchilar ishtirokisiz harakat xavfsizligini ta'minlash imkoniyatini beradi. Bu yerda asosiy harakatni boshqaruvchi sifatida stansiya bo'yicha navbatchi ishtirok etadi, ya'ni DSP xizmat qiladi. Stansiyalarni elektr markazlashtirish tizimi bir qator uskunalardan, qurilmalardan iborat bo'ladi. Strelkalarni boshqaruvchi va nazorat qiluvchi qurilmalar, strelkalarni svetoforlar bilan bog'liqligini ta'minlaydigan qurilmalar, stansiyada yo'llarni bo'sh va bandligini aniqlab beruvchi qurilmalar hamda marshrutlarni belgilab beruvchi, o'rnatuvchi va ajratishni avtomatik tarzda amalga oshiruvchi qurilmalar hisoblanadi. Ushbu tizim bevosita strelkalar, svetoforlar hamda yo'llardagi bog'liqlikni ta'minlab beradi. Ya'ni ushbu tizimda, elektr markazlashtirish tizimida stansiyani yo'llarini bo'shligi yoki bandligi, shu bilan birgalikda svetofor hamda strelkani o'zaro bog'liqligini ta'minlash avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Bunda apparatlar joylashuvi quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Stansiyani markazida DSP xonasi joylashgan bo'ladi hamda shu bilan birgalikda bu yerda ma'lum apparatlar, ma'lum bir qurilmalar joylashadi. Bundan tashqari relay qurilmalari ularni ta'minot manbalari bilan stansiya chegarasiga yondosh hududlarda joylashadi. Bundan tashqari yuqori kuchlanish liniyasi stansiya bo'ylab o'tgan bo'ladi. Ushbu tizimda boshqaruv sifatida tablo qo'llanadi hamda poyezdlarni boshqaruvda svetoforlar keng qo'llanilishda boshlaydi. Strelkalar tablo orqali holatni o'zgartiriladi. Elektr markazlashtirish tizimida apparaturalar ikki qismdan iborat hisoblanadi. Ya'ni postda joylashgan apparaturalar, ular bevosita elektr markazlashtirish posti, ya'ni DSP joylashgan binoni ichidagi apparatlar, yopiq inshoot ichidagi apparatlar hamda yerga o'rnatilgan apparatlar, ya'ni stansiyadagi yo'llarda o'rnatilgan apparatlar hisoblanadi. Postdagi apparatlarga relaylar, transformatorlar va boshqa turli xil boshqaruv obyektlari uchun xizmat qiluvchi qurilmalarni kiritadigan bo'lsak, stansiyada o'rnatilgan apparatlarga bevosita svetofor, strelka, drossel transformator, mufta kabi qurilmalarni misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi. Bevosita stansiyani elektr markazlashtirish tizimiga misol tariqasida yana quyidagi stansiyani ko'rishimiz mumkin. Bu yerda B
bevosita svetoforlar poyezd harakatini boshqaruvchi obyekt sifatida qo'llanilyapti. Strelka o'tkazgichi strelkani holatini o'tkazish uchun xizmat qiluvchi elektr mexanik qurilma. Shu bilan birgalikda har bitta yo'lni chegarasini belgilab beruvchi himoyalovchi tutashma ruchkasiga izolyatsion stiklar mavjud. Hamda bu yerda uchoy transformator, yo'l transformatorlari ham joylashgan. Ular bevosita hammasi o'zaro bir-biri bilan liniya orqali ko'rsatilyapti. Kabel orqali, ya'ni sim orqali ulangan hamda barcha qurilmalar, barcha o'sha qurilmalar kabel orqali bevosita boshqaruv apparatiga, demak, relaylar orqali va turli xil qurilmalar orqali boshqaruv apparatiga ulanadi. Demak, boshqaruv apparati tablo, tablo bevosita relay hamda boshqa tegishli qurilmalar orqali post, demak, stansiya yerdagi yo'ldagi qurilmalar orqali bog'liqligi ta'minlanadi. Ta'minot manbai bo'yicha elektr markazlashtirish tizimi markaziy va mahalliy ta'minot manbai usullariga ajratiladi. Markaziy ta'minot manbai usulida barcha apparaturalar, barcha qurilmalar bir ta'minot manbaidan foydalanadi. Mahalliy ta'minot usulida esa tegishli qurilmalarga alohida ta'minot manbalari ulab beriladi. Tashqi qurilmalarni boshqarish usuli bo'yicha obyektlarni telemexanik, masofaviy boshqaruv, shuningdek alohida va marshrut boshqaruvda foydalaniladi. Marshrut seksiyalarini berkitish va ajratish bo'yicha guruhli va seksiyali berkitish va ajratish qo'llaniladi. Elektr sxemalar doimiy hamda shlangli montajda bajarilgan elektr markazlashtirish post apparaturasi stativ va blokli yig'ilishda ishlatiladi. Elektr sxemada qo'llanilgan element bazasining turi bo'yicha elektr markazlashtirish tizimi relayli, gibrid yoki relay protsessorli va mikroprotsessorli turlarga ajratiladi. Relay asosidagi elektr markazlashtirish tizimlariga keng qo'llanilgan BMC, ETC, ETC8 va boshqa tizimlarni ko'rsatish mumkin. Relay protsessor asosidagi tizimlarga MPCI, ECMPK kabi tizimlarni misol qilib ko'rsatish mumkin. Hamda mikroprotsessor asosidagi tizimlarga EBlock, MPC, MPK kabi tizimlarni ham misol qilib keltirish mumkin. Bevosita apparat ko'rinishida quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Elektr markazlashtirish tizimi relay asosida bajarilgan bo'lsa, relay blokli. Blokli turdagi elektr markazlashtirish tizimida, demak, stativda joylashgan bo'ladi bloklar. Bu, demak, umumiy boshqaruv beradi hamda boshqaruv stansiyani boshqaruvi pult tabloda amalga oshiriladi. Bu kichik stansiyalarga tegishli. Kattaroq stansiyalarda bevosita pult manipulyatoridan foydalaniladi hamda tashqi pult ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni katta stansiyalarda shunday foydalaniladi. Ularning o'z navbatida relay apparaturalari ham bir necha barobar katta bo'ladi hamda bir nechta xonani egallashi mumkin. Zamonaviy mikroprotsessor tizimlarida boshqaruvda tablolarni o'rniga kompyuterlardan hamda monitorlardan foydalaniladi. Stativ o'rniga bevosita zamonaviy turdagi shunday ko'rinishga ega bo'lgan shkaflardan foydalaniladi. Bu yerda aytib o'tish joizki, bitta xonadagi, masalan, to'liq relayli stativ bilan joylashgan
ona o'rniga mikroprotsessor demak bir nechta shkafda joylashgan mikroprotsessor bloklari demak butun stansiyani boshqarish imkoniyatini beradi. Bugungi darsimiz tamom. E'tiboringiz uchun rahmat.